Ayni kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda yangi tug'ilgan chaqaloqni ayollar hojatxonasiga tashlab ketilgani haqidagi xabarlar tarqaldi. Ushbu voqea Surxondaryo viloyatining Denov tumani Lolazor mahallasidagi Habibobod bozori hududida joylashgan ayollar hojatxonasida ro'y berdi. Hojatxonaga kirgan ayol chaqaloq yig'isini eshitgach, profilaktika inspektoriga xabar bergan. Video orqali ko'rinib turibdiki, shifokorlar, ichki ishlar boshqarmasi xodimlari va boshqalar chaqaloqni jonlantirish va hayotini saqlab qolishga astoydil harakat qilishmoqda. O'zbekiston axborot agentligi saytining ma'lum qilishicha, profilaktika inspektori kapitan Akbar Yoqubov hech nimadan tap tortmasdan, qo'li bilan chaqaloq badanining biror bir joyiga jarohat yetkazmasdan hojatxonadan chiqarib olgan va yordam ko'rsatgan. Bir norasida go'dak taqdiriga befarq bo'lmagan yurtdoshlarimizning yana shunday sa'y-harakatlari tufayli uning hayoti saqlanib qolindi. Bugun ushbu go'dak Sog'liqni saqlash vazirligining to'la nazoratiga olingan va Denov tumani markaziy shifoxonasiga qarashli 2-sonli tug'ruq bo'limida saqlanmoqda. Ushbu tasvirlardan ko'rinib turibdiki, hozirda chaqaloq va uning sog'lig'i yaxshi hamda sun'iy ravishda oziqlantirilmoqda. Yangi tug'ilgan chaqaloqni hojatxonaga tashlab ketilishi yuzasidan Denov tuman prokuraturasi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, chaqaloq asli Denov tumanida istiqomat qilmaydigan va Surxondaryo viloyatining boshqa tumandan kelgan ayol tomonidan tashlab ketilgan. Kuyovimizga kiyim olgani keldik. O'tirdik, kuyovimiz kech keldi, xab bozoriga o'tirib choy ichdik. Bir og'riq boshlandi, og'riq kuchayaverdi. Men bilmas edim nima bo'lishini. Keyin bo'p qoldi. Keldi, oldim. Kirnigini qo'lim bilan uzdim, ovozi chiqmadi. Keyin qo'rqqanimdan tashlavordim. Deb turishim ovoz chiqmadi. Ikkinchi marta yana qaytib ham keldim, ovozi chiqmadi. O'lgan deb o'yladim keyin meni. Qoningiz borligini bilardingizmi? Bilardim. To'g'ri bilmasdim. Bolaning yuziga bir qaradingizmi? Yo'q, qaramadim. O'lgan deb qo'rqdim, sharmanda bo'lishdan ham. O'lgan deb o'yladim, ovozi chiqmadi. Jinsini ko'rdingizmi? Qiz bolaligini bilaman. O'sha ota bilasizmi? Bolaning otasi. Yo'q, aytmaganman bolani. Bolaning otasi Rossiyaga ketib qoldi aytganman. U ketgandan keyin men bildim, aytganman. Pushaymonman qilgan ishimni.